xalq bayrami. U o'z nomi bilan xalqlarning orzu umidlarini mushtarak qiluvchi eng qadimiy bayramlardan biri hisoblanadi. Navroz bayrami turli xalqlarda kunlab, haftalab, hatto oylab nishonlanishi mumkin. Xuddi shuningdek, bizning diyorimizda ham mana bir necha kundirki Navroz shukuhi davom etmoqda. Bayram munosabati bilan bugun Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida xalq sayli tashkil etildi. To'rt yarim ming yildan ziyod tarixga ega Navroz tabiatning uyg'onish va yangilanish kuni sifatida ham alohida ahamiyatli. U sharq xalqlarining yangi yili deya ta'riflanadi. Boisi, bunda bog'bon, dehqon, usta hunarmand va mohir ijodkorlar yangi rejalar bilan mehnatga kirishadi. Bugun yurtimizda davom etayotgan xalq saylarida ham kulollar, musavvirlar, naqqosh hunarmandlar, zardo'z chevarlar va boshqa yo'nalishda faoliyat olib boradigan hunar egalari o'zlarining bahoriy ijod namunalarini namoyish etishdi. Hamma joyda bayram shukuhi, hamma xursand, kayfiyatimiz shoh. Mana bugun biz o'zimizni kam ta'minlangan fuqarolarimizni qo'lida hunari bor yosh tadbirkorlarimizni chiqarganmiz. Bu ayolimiz Yarmatova Nilufarxon, hunarmandimiz. Yosh, hozirda Nilufarxonni qo'llarida 15 ta yosh yigit-qizlarimiz hunar o'rganmoqda. Biz bu tadbirkorimizdan juda ham xursandmiz. Asosiy bular 3 yo'nalishda ishlaydilar. Kashtachilik, rassomchilik hamda kulolchilik. Davlat tomonidan bularga yangi ustaxona qurib berdik, o'zlariga zamonaviy, mos. Shu zamonaviy ustaxonada hozir o'z ishini boshlagan. Sayli doirasida osh chempionati ham tashkil etilibdi. Biz hozir oshpazlarning mahoratlarini kuzatmoqdamiz. Keling, ularning fikrlariga quloq solamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga qanday oshpaz g'olib bo'ladi? Endi hammasi o'ziga, shu mahoratiga qarab. Alloh bersin, inshaalloh birinchi o'rinni olishadi. Sizni boshqa oshpazlardan qanaqa o'ziga xos yo'nalishingiz bor deb o'ylaysiz? Bilmasam endi hakamlarga bog'liq. Albatta, tabiiy, hech bir usta o'zini bir sirini aytmaydi. Oshpaz mahorati qanday paytlarda bir toblanadi? Endi hammasi oshishda yaxshi kishiga bog'liq. Mehrga bog'liq. Mehrga bog'liq hammasi, inshaalloh hammasi yaxshi bo'lsa, xalq duosiga qarab. Sizchi g'olib bo'lasizmi? Alloh xolasa, nasibsa. O'zbekiston bag'ri keng diyor. Unda turli millat vakillari ahil, inoq, aka-uka, opa-singil bo'lib yashab kelmoqda. Bu insonlar yuragida do'stlik tuyg'usi ustun ekanidan nishonadir. Yangiyo'l shahrida tashkil etilgan xalq saylida ham buni yaqqol ko'rish mumkin edi. Milliy liboslar va taomlar ko'rgazmasi ayni maqsadning amaldagi namunasidir. O'zbekiston jonim to'shak soyangga, senda qurbon yo'q, sening dinni alishmasman bela boyanga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar. Qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar. Qayerga borsam boshni doim tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. O'zbekistonda yashaganimiz uchun qozoq xalqi ham, bu yoqda ham, albatta qozog'istonlarda ham shu kuni Navroz kuni bayram qilinadi. Shu yerda ko'p millatli xalq yashaydi o'zbekistonimizda. Hammamiz birga bayram qilamiz. Milliy taomlarimiz mana besh barmoq, ko'k somsa, ko'k chuchvara, mana nonlar, borsha Qozog'iston qozoqlari eng shirin yeb ko'ringlar. Kechirsem sog'inarim. Shabiqsam shog'narim. Anaşım bir özünsiz tabınarım. Anaşım şalgıp külsen, aldımda uzak jürsen, jürigim jır tulgaydı, köngülüm ortambaydı. Anası bar adamdar, eş kaşan kartaymaydı. Yalma madem
bilmez kaçan tingul iş İçre cemanı demezdur ile ferman Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Yerabindir Anyo Hasimnika. Vas privetsvuyet Yangi-Yulskoye otdeleniye Assotsiatsii Koreyskikh kulturnykh tsentrov Respubliki Uzbekistan. Мы представляем корейскую диаспору города Янгиюль. И мы поздравляем всех узбекистанцев, в частности жителей города Янгиюль, с замечательным праздником весенним Навруз, праздником обновления. Желаем всем и каждому мирного неба над головой, счастья, процветания, личного благополучия, достатка и счастья каждому и здоровья на долгие-долгие годы. Сам чоликан за не се помиваю, мугун хекан сан чольги чута эхера чокуна, мугун хекан сан чольги чута эхера чокуна. Ma'lumki, Navro'zda milliy urf-odatlar bilan birga kurash, arqon tortish, oq terakmi, ko'k terak kabi milliy o'yin hamda sport bellashuvlari ham jonlanadi. Bu kabi bellashuvlar kishini jismoniy chiniqtirish bilan chegaralanmay, tomoshabinlarga ko'tarinki ruh baxsh etadi. Guvohi bo'lib turganingizdek, xalq saylida sport musobaqalari ham tashkil etilgan. Bilasizmi, sport buyumlarining o'zi ham kishiga qanaqadir bir mas'uliyat yuklar ekan. Men hozir o'zim mana shu boks qo'lqobini taqib ko'rib, shunda o'zim ham his qilib ko'rdim. Sportchilarimiz buni charm qo'lqob ham deb atashadi. O'ziga yarasha mas'uliyati, hayajoni bor ekan. Keling, sportchilarimizning o'zidan fikrlarga quloq solamiz. Navro'z sayli bayrami bo'lib o'tmoqda. Ko'taring kayfiyatda mana shogirdlarimiz bilan ko'rgazmali chiqishlar qilib ko'rsatib bermoqdamiz. Xudo xolasi niyatlarimiz olimpiada chempionlari chiqarish. Shogirdlarimizdan O'zbekiston terma jamoasida shogirdlardan bor, O'zbekiston chempionlari, O'zbekiston kubogi g'oliblari, xalqaro turnirlar g'oliblari shogirdlar chiqarganmiz. Navro'z bayramida o'zimizni erkin kurash sport turidan ko'rgazmali chiroyli chiqishlar qilib beramiz shogirdlarimiz bilan birgalikda. 1 so'z bilan aytganda, tabiat injiqliklariga qaramay, umum xalq bayrami odamlar yuragiga bahoriy kayfiyat ulashdi. Tadbirda ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, aytishuvlar, so'z ustalarining chiqishlari sayilga kelganlarga olam-olam quvonch bag'ishladi.